Bütün paşanın ulduraman yarısı da yaramaz paşalar. Bu kıyım mesele. Değil mi? Sol. Kötte 5'te 6'da 2 sesini ulduruşuz mümkün. Ola ki bilhassiz var mı? 3'ü yürüyordu ula. Şimdi o zeyneyle kıtırıp. Ya bu mesela. O zeyneyle kabul kumaydı değil mi? Kuliga bitta uchastka bo'yimi, minisan ham kuliga bir 5 ming, 10 ming pul berib, uni vakolati bor-da, hali bo'jo kirishga. Yo, o'zi to'g'ridan. Uni vakolati bor kirishga. Bizning ishimiz o'sha kiratgan joyda, prema kirib, kamera bilan nagli ochiq. Politsiya bor oldimizda. Biz hech qanaqa samosud qilib urmaymiz. Hammasini terib qo'yib kameraga olib. Как televiziyna qilyapti, O'zbekiston televiziyasida mana 3 ta 4 ta video nimalarni ko'rdim-ku, shunaqa reportajlar. Hammasini familiya, imi, otisti va desa, aytishadi, pasportini ham olib turib. O'zbekistonga jo'natib yuborsa, o'zini o'sha O'zbekiston hukumati albatta jazolaydi. Chunki to'g'risi gapda, menga ham havas emas, mana o'zi soham biznes, misol, i YouTube'da misol o'zim kanalimda bilasiz, biznes to'g'risida gapiraman i telefonlarni obzor qilaman. Texnikalarni obzor qilaman, lekin nima uchun men bu temaga qo'shilyapman? Mana vijdonim qiynalib ketyapti-da. Bilaman, qarang, yana bitta narsa bor-da, qarang. Bizlar mana shu temani, mana shu organ odamlari bilan kirish niyatimiz bor edi. Bu narsani o'rganib chiqdik bizlar. 20 kishi birdan zayevlenya taylasa, birdan ne to'lka bilsa, bu yerga UFMS'da o'zini, UFMS'da o'zi bilan, ha, UFMS'da o'zi bilan уже kerakli odamlar bilan gaplashdik. Gaplashgan edik-da, to'g'risi, gaplashib, уже nima deydi? 20 ta zayevlenyani yozib mana shu yarim soat ichiga любой adresda bo'lsa bo'ladi. Lekin men bu narsani shunday qildimki, skromligini qilib, menga qarshi chiqqanlarga ko'p ayol kishilar ularga o'tib qarsak chalayapti. Chunki nima deydi, bu samosud yoki o'zbegimni sharmanda qildi deb, o'zi bu yozayotgan odamlarni bizlar bilmaymiz qaysi salondan o'tirib yozyapti. И bularga men qilayotgan ishlarim xo'p, men qilayotgan ishlarim bularni agar postanovochni bo'lsa, nimaga menga shuncha menga ataka bo'ldi? Shuncha menga napadeniya bo'ldi. Napadeniya ham bo'ldi mana. Napadeniya ham bo'ldi. Ana shu napadeniyalar bekorga bo'lgani yo'q, chunki ularga men ta'sir o'tkaza olyapman. Men ta'sir o'tkaza olyapmanki, ular menga уже napadeniya qilib, meni уже adreslarim men qayerga yuribman, nima qilyapman, o'zi qidirib boshlashdi. Lekin bitta narsa, to'g'ri gapirdingiz, bu ishni o'zingiz просто ko'rsatib, predoprejdat qildingiz, bu predoprejdat bilan bo'lmaydi. Buni xudo xohlasa o'zim uyushtirishga harakat qilaman. O'sha ofitsialni politsiyaga zayevlenya yozib, soglasna qildirib turib, kameralar bilan operator pahlavonni olamiz, sizni olamiz, yana 5-10 ta o'zbek bolalarni qiziqadigan, o'sha qiziqish emas, o'sha millatini sevadigan qani kelajagini o'ylaydigan, kelajagimizni o'ylaydigan bo'ldan. Bu yerda fanatik yo'q bu yerda. Kimga havasmi fanat? Kecha mana shu fanatiklar deyapti mana bloger tikdi. Daj yo'qlar deyapti bizni. Tasavvur qilyapsizmi? Men shunga jahlim chiqyapti. U biz bo'lsak, ya'ni biz millatni g'amini o'ylayotgan odamlar, jamiyatni, menga ham sochim, menga ham qiziq yo'q bu narsani. Pulni topaman. Menga nima qizig'i bor? Misol uchun to'g'ri. Men gapirib obro' yo'qotishim mumkin deb o'ylayman. Masalan, nima kerak bu? Yo'q, kel. Misol uchun biznes to'g'risida videolar qilyapmiz. Siz bilan konsulstvoga borib qanaqa savol berdi konsulstvoda, to'g'rimi? To'g'ri. O'zbekistonliklar bu yerda biznes qila olmayapti, deyapti. Menga protiv, men o'zimga o'zim konkurentsiya yaratyapman. Menga agar o'sha narsani o'ylamaganda, o'zbeklarni o'ylamaganimda jinni, men o'zimga o'zim konkurent qilib soqqam qilib yuraverar bu yerda. Nima ishim bor ular bilan? Yuraversin stroykada derdim. Ana to'g'ri. To'g'ri, to'g'ri. Lekin berg. Mana shu narsani ko'st beramiz aka, bir marta ko'st bersa o'zi bo'ldi. Biz qilmasak ham o'zi odamlar qilaveradi shu narsani. Lekin faqat zakonni bo'lsin deyman. Zakonni, zakon, zakonni o'zim mana shu narsani zakonni, po zakonni harakat qilyapman. Men o'g'li guruhga tuzishga harakat qilganim yo'q, lekin mana hozir shu mana YouTube ga bemalol gapira olaman. Men hayron qolgan, nimaga 100 ta emas? Nimaga 1000 ta emas? Nahotki Moskvada o'zbeklarimiz og'ur-g'ururi bor erkaklar 50 donami, boshqa yo'qmi? Bu yerda to'g'ri gapirdingiz, lekin bu narsada zakon bo'yicha, to'g'ri, o'zi ko'pchilik aytishi mumkin, nimaga zakonni ushlab olding deb. Sizlarni ko'chada ushlab olibsiz, ularga nakalaka yopishtirayotgan. Faqat ayollarga emas, erkaklarga ham napadeniya qilish kerak. O'sha salonlarga borib olib kerak bo'lsa, o'sha kirayotgan erkaklarni kerak bo'lsa,
qattiq nakazat qilib, nima san kelyapsan bu yerga deb turib ko'rsatish kerak, bitta ayollarga o'sha olmas kerak. Bu lekin bir narsa bor, bir narsa bor-da. Aytishim kuma, nima qilsam bitta ana bu video chiqarganda bitta fohish yozyapti. Nima qilishim kerak? Bolani boqishim kerak, uni boqishim kerak. Nakilikni o'qitirgan bolaniga to'g'ri keladigan bo'lsak, men mana otkrovenno aytaman, что shu narsa yasinligidan. Endi u bolani o'zi to'g'ri tushundi. O'zi to'g'ri tushundi. To'g'ri tushundi. Ha, mana shu noto'g'ri haromligini to'g'ri tushundi. Keyin bizlar o'zini oshnosini chaqirdik. Chunki o'zini oshnosi bu narsani sezib, bilib, bizni YouTube'dan ko'rib, o'zi bizlarga chaqirib, mana deb mana shu bolani bizlar bir kun ishimdan qolib kuzatganman men bu narsani. Bir kun. Bir kun selide mana shu kuzatib, oxiri ushladik. Shu vovremya yopishtirayotgan paytda ushlab bu narsani o'ziga protoprojeniya berdikki, shundayga ham yuzini yoshirdikki, u bola o'zini eplab ketsin deb. Vez jahonga uni sharmanda qilib, aka-ukasiga sharmanda qilib nima qilganimiz yo'q. U bola o'zi tushunib yetdi. Oddiy bir, yaxshi otga bir qamchi, yomon otga ming qamchi deydi. Bizlarni ko'rsatadigan narsalarimizni kimgadir dokazat qilishimiz shart emas, buni ma'nosini tushunib yetishsin. Ma'nosini tushunib yetishsin bo'ldi. Bitta shu narsani o'zi yetadi. Lekin men to'g'risi gap najot mendan vashi xafa bo'ldim. Pishim. To'g'risini aytaman, u oldin to'g'risi gap men normalni ziyoli bola bo'lsa kerak deb o'ylagandim shu bolani, lekin odam adashar ekan. Ha, adashar ekan, men fikrimdan qaytdim. U chunki ma'no yo'qda gapda. Qanaqa kim tomonda? Qaysi tomonda nima gapiryapti? Alloh ham kechiraman degan fohishalarni. Payg'ambar ham ikkinchi imkoniyatni berganmi, nimadir degan gapiga men Alloh xohlasa inshaalloh o'sha imomlarni, ya'ni o'sha ofitsial, ya'ni O'zbekistonda masjidda imomlik yo diniy idorada ishlayotgan imomlarga savol berib, shuni savolini berib, albatta javobini chiqaraman. Chunki aka bu yerda qattiq gaplarni gapirib yorgan bo'lar. Qarang, mana shaxsiyatga tegishli emas gap. Bitta kelajak avlod nima deydi? Aka rostdan o'ylab ko'ring, nima deydi? Sizimiz 100 yillarki, u biz 100 yil oldinni olaylik, ko'p ko'tmaylik, u bola deb fohishalar bo'lgan, bo'lib kelgan. Bo'ladi ham deb. Ko'p ko'tmaylik, 100 yilga o'taydi aka. Men hozir misol operatorimga aytardim, rasmlar bor, 75-chi 50-chi yildagi rasmlar bor-da. Bozorda olingan, men yaqinda ko'rib qoldim Facebook'da. Bozorda rasm qo'ygan katta kadrda birorta tufuqini ko'rsatgan ayol yo'q. Qandoq unaqa jamiyatdan fohishalar chiqishi mumkin? Bizni ota-bobolarimizga gapirilgan gap, oldin ham bo'lgan, bo'lib kelgan yo'q. Bo'lmaganmizda, bo'lganda yana gapimni takrorlayman. Bizdan bunaqa olimlar chiqqan bo'lmasdi. Ulamolar chiqqan bo'lmasdi. Katta-katta dunyoni titratadigan Ibn Sinolar chiqmasdi. Yana bir narsa gapingiz bo'laman, bir shu bilan to'xtatamiz bugungi temani. Bir podsho bo'lgan ekan. Podsho ikkita, ya'ni o'ziga eng yaqin bo'lgan odamlarni chaqirib, ikkitasini, bittasini boshqa davlatga, bittasini boshqa davlatga josuslik qilib jo'natdi. Ya'ni ularning maqsadi informatsiya to'plab kelish ikkita davlatdan. Podsho bosmoqchi edi. Jo'natdi bittasini, oradan vaqt o'tgandan keyin ular kelishdi. Ular keldi, kelib informatsiya berish boshladi. Birinchi saytda podshohim, meni jo'natgan davlatingizga hujum qilib bo'lmaydi. Ular juda kuchli ekan deyapti. Podshoh sizga, meni ham kuchimdan kuchli bormi? Bor. Bosib olishimiz mumkin u davlatni deyapti-da. Bosib olishimiz mumkin 2-3 yilda. Lekin 1-2 yil ichida baribir bizni qo'limizdan chiqib ketadi u davlat. Siz sababini aytib ber desam, men borsam u yerda erkaklari, u davlatda erkaklari ayollarini shunaqangi qizg'anar ekanki, shunaqangi himoya qilar ekanki, daj unga qarasam, qaragan odam ko'zini yulib olishga tayyor ekan. Pastayanni oldida desa, bu nima aloqasi bor desa, oddiy ayolini ko'chadagi ayoli, u o'zini ayoli emas deyapti. Qo'shnisi ayoli, hammamiz bo'lar, yaqin tanishi, o'zini millatidan bo'lgan ayolini shunchalik himoya qilayotgan, sizga bir qarich yerini berib qo'ydimmi, podshohim degan ekan. Ayolini, oilasini rashk qilgan odam yerini ham rashk qiladi, vatanini ham rashk qiladi. Vatanni. Keyin ikkinchisidan so'rabdi.
ikkinchisidan so'rayapti, siz deyapti, nima deysiz, sa biznikini bosib olsa bo'ladi, bir oyda qo'shinsiz bo'lsa olamiz. Podshohim deyapti, nimaga desa, u yerda fisqu fasod, maniki saniki yo'q ekan xotini, bu kirib turib oshnasini xotini bilan yotib chiqarkan, nimalari fohishaxonalarini gapirman, pulga xizmat ko'rsatarkan ayollari, xohlaganingiz ko'nglini olarkan, qo'shinsiz bu yerda olib qo'ysa bo'ladi shohim degan ekan. So, gap hozirgi gapirayotgan gapidan tavba qildim, millatga qanaqa foydasi bor? Ashila sotmaydimi aka, birinchi bo'lib vatanni o'shalar sotadi aka. Ularga o'rnomiz bormi? Yo'q, tanasini sotish mayli aka, bu tanasini sotishda boshqa gap, bu tanasini sotish u hammasi misol nima desa bo'ladi, bu rashqdan, ya'ni qizg'anmaslik, himoya qilmasligimizdan kelib chiqqan narsa bu aka. Erkaklarda hammasiga o'zimiz aybdormiz. To'g'ri. Asha ayol misol uchun olib qarang, boshqa davlatlar sinjiklan qanaqa ahamiyatli. Bitta maqol bor, hozir ismidan chiqib bo'ldi, buyuk shaxslar degan maqol, to'liq ayta olmayman qofiya bilan, ya'ni buyuk mutafakkir insonlar, ahamiyatli erkaklar va iboli hayoli ayollardan tug'iladi. Bu narsaga mana sizga ham aytib qo'yay, men shuncha yil YouTube ko'rib yurar edim, ko'pchilikni ko'rdim, ko'pchilikka hozirgacha obuna bo'lganman, ko'pchilikni kuzataman, ko'raman vaqtim bo'lgan paytda. Men sizni mana shu fohishalikka qarshi kurashish, birinchi sizni nimangizga shu videongizni ko'rganingizdan keyin shunchalikka zavqlanganmanki, daже kommentariyam yozganman. Ko'rsatib edim sizga, uchrashgan paytimda sizga ko'rsatib edim kommentariy. Lekin men sizga aytdim aka, bunga chuqur ketma, bu napadena bo'lar ekan, bu qonun bo'yicha ekan desam, men baribir siz menga nimalar qilib, mayli deb turib, o'zingizni jabborga berib, shu ish bilan shug'ullanyapsiz. Gap yo'q, rahmat sizga. Keyin boshqa mana blogerlarga meni bitta murojaatim bo'ldi. Blogerlar, mana shu 10 mingta, 5 mingta sizlarning podpischilaring bor, sizlarni ko'radigan odamlar bor. Alloh to'g'risida, payg'ambarlar to'g'risida, shu imanni mana shu islom to'g'risida bir narsa deyishdan oldin juda ham chiroyli bir chuqur o'ylab gapiringlarki, sizlarni eshitadiganlar boshqa tarafga qovurib o'tib ketmasin. To'g'ri gap, imanni mana shu to'g'risida, ya'ni o'zining hujjati bo'lmasa, ya'ni Qur'on yo hadisdan yo bir olimdan rivoyat qilib gapirib beraman, o'zicha Xudo ham aytgan. E'tibor beringda aka, men eng yomon xafa bo'lib ketgan joyim Alloh nima dedi, qo'ygim kelmayapti-da, prosta rasuli ham ikkinchi imkoniyatni bergan deb. Qani dakazat, hadis, oyat? Sen ko'chadagi bitta mansabdori gapini yo 100 yil oldin o'tib ketgan bitta olimni gapirmayapsan. Alloh subhanahu va taoloni gapiryapti-da, Alloh subhanahu va taolo aytgan deyapti. U kim Alloh? U Alloh so'zini yolg'ondan targ'ib otib qo'ymaydimi bu? Ilm, mana ilmim bo'lib turib, mana ilmim bor. Sohada, misol uchun. Lekin men gapirmayman aka buni. Allohga tuhmat emasmi deb so'rangdi, aytdingiz siz. Aka Xudoni o'zi ko'rsatib qo'yadi. Yana Rasuli sizni yaratmasam dunyoni yaratmasdin degan Alloh subhanahu va taolo. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ularga ikkinchi imkoniyat berib qo'ygan. Qanaqa gap bu? Qanaqa gap? Shuning uchun ham men blogerlarimizdan iltimos qilar edim, mana shu. O'zi to'g'risi gap, aynaqa 4-ta 5-ta o'sha bor-da ichimizda. Bitta ma'no yo'q aka videoda. Hammasi olib qo'shdi, qo'shdi, unaqa bunaqa. Ma'no yo'q videosi. O'sha bo'ldan emin, o'sha bunday qarasangiz misol uchun. Ha endi Xudo o'zi insof bersin, Xudo xolasa menimcha biz yana Xudo xolasa ertaga siz bilan yana davom ettiramiz suhbatimizni. Inshaalloh. Lekin aka ehtiyot, yana bitta narsa sizga, o'zingiz ehtiyot qiling. Lekin bu temani ularning tilidagi samosud bilan emas, hamma narsani yechimi bor-da aka. Qonunan, ya'ni biz boshqa davlatda turamiz. Qonunan yondashib, barcha menimcha tayyor ham. Shu odamlarni endi ras o'zi xohlayapti qonuniy qilishimizni. Biz qonuniy qilganimizdan keyin hamma narsani otkrovenni ko'rsatamiz. Faqat shu narsaga chidasalaring bo'ldi. Qilish kerak. Men sizga aytyapman, bizga fohishalik bilan shug'ullanib yurgan, shuni orqasidan daromad topayotgan, fohishalikka jalb qilayotgan
ayollarmi, erkaklarmi bo'lsa, pajalista bizga informatsiya beringlar deyapti. Men o'zingizga ham aytdingiz. Aytishganim, ko'rsatib berdim sizga. Misol Telegramda gaplashganimni, sol aytib berdim sizga. Mana mana deyapti. Aka vakansiya bo'lishi kerak deb. Endi bu nima qonun tomonlama bo'lsa, ular ham gotovda ekan. Chunki to'g'risi gap meni o'zimga shaxsan o'zimga kecha aytyapti, ya'ni kommentariyada najot beryapti, men qarasam o'zbek ayollar unaqa desa yerga qarab bo'ldim deyapti. Bu sizning tupoyligingizdan deyapti. Yo'q, tupoylikdan emas. O'sha erkani erkali g'urri borligidan yerga qaragan. Rusda nima sizga aytib beraman? Nimasini aytasiz? Biz rus millati emasmiz. Biz o'zbek millatimiz, biz musulmonmiz. Bizga musulmonlardan ibrat bo'ladigan narsani ko'rsatib beramiz. Ruslardan ibrat bo'ladigan narsani ko'rsatmang, najot ber. Berga endi to'g'risiga. Berga xola. Tupoy deyaptilar bizni. Xola o'ynayotganimiz yo'q, berga qum yasash o'ynayotganimiz yo'q. Yoki seni ishtoning yirtiq-ku desa, seni ham ishtoning yirtiq deyish emas berda. Berda seriozni tema ketyapti. Mana shu serioz temaga yo'q, birlashaylik. Yo'q, chekaroqqa surilib turinglar, o'zimiz qilamiz. Nima qilish kerak bo'lsa. Xudo xohlasa hammasi qonuna qilamiz. Bundan buyog'iga menga va'da berasiz. Chunki mazzi misol uchun hurmat qilaman. Balki tinjaning sog' bo'lishini, xotirjam yurishingizni xohlayman. Unaqa problema bo'lishini sizga xohlamayman. Bo'lgan taqdirda ham laboratoriya yordamiga tayyorman. Lekin bundan buyog'iga xudo xohlasa inshaalloh qonuna qilishga harakat qilaman. Ofitsialni siz ham yuzingiz yorug', boshqalarni ham. Bu baribir samar sud degan zakon bor. Endi mana shu lekin siz to'g'ri ularni urmayapsiz, tepmayapsiz. Bilasiz o'zingiz ozor bermang, shunday. Endi soch oldirish bilmayman, bu ozor berish emas. Chiroyligini, palyadishni qilib, sartaroshlikka ham odam yaxshi bo'lib ketdi uje. Bollar ham yaxshi bo'lib ketdi, sartarosh bo'lib ketdi uje. I kommentariyaga yozinglar. Men bilasizlar faqat kommentariya so'raganman. Har bir odamni o'qib chiqaman. To'g'ri, ba'zida uspet qilolmayman. Mana shu kommentariyalarda yozib qoldirasizlar. Sizlarni fikrlaringizni bilib, keyin shunga qarab ham ish tutamiz. Sizlar nima deysizlar bu narsada? Qonunan uje borib, hamma narsani otkrovenni ko'rsataylikmi? Или skromni podpolni yuzini yoshirib, bu ish bilan shug'ullanaylikmi? Nima qilaylik? Ya, u to'g'ri, ular ham yozishadi o'zim. Misol uchun kommentariyaga gapirsangiz, hamma gapirib tashladi. Qo'yib tashlaymiz biz. Bir kun qayrim qoldim sizga kelibdi. Aka, biz 10 kishimiz tayyormiz, qayrim. Yo'q, u bilan hal bo'lmaydi. U bilan hal bo'l. Hal bo'lganda aka, bichoqqacha qolib ketadi. Просто жалко ular uchun o'tirish aka. Yo, to'g'ri. Жалко. Misol siz aytyapsiz, men sharaf bilan kirib o'tirishga tayyorman, deyapsiz. Malades shunchalik gapiryapsiz. Lekin shu narsani boshqa yo'llar, aylanib o'tib turib, ilm bilan harakat qilib, qonun bilan uni ko'rsatib, xudo xolasi siz bilan biz buni ustida ishlaymiz. Fisal qilib tayyorman, siz bilan ishlashga bu sohada, o'zingiz yaxshi bilasiz. Shunaqa qilib ko'rsatamiz. Albatta, albatta. Mavzu ko'payib ketyapti. Ertaga xudo xolasi inshaalloh ertaga va indinga yana siz bilan o'tirib suhbat qilamiz. Xudo xolasi. Suhbatga rozi bo'lganingiz uchun rahmat. Sağ olun, sağ olun. Agar ikinci videonu ko'rmoqchi bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'linglar va qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ysangiz, inshaalloh ikinci videoni ham salomat bo'linglar. Sizlar bilan Abu Saxiddan Bilol Muhammad bo'ldi va Nasim Xolov akamiz bo'ldi. Salomat bo'linglar. Abu Saxiy. Ilovani topish uchun Google Play'dan shunchaki Abu Saxiy deb qidirsangiz kifoya. Yoki videoyimiz ostidagi ssilka orqali yuklab olishingiz ham mumkin. Abu Saxiy internet do'koni doimo xizmatingizda.